yaxşı uy, yaxşı qoşunu, yaxşı mərkəb və mənə şularını ən başı salihə ayal uyğə kirgəninizi kütüb aladigan, çıxıb ketiyətkəninizi küzətib qoyadigan. Subhanallah, subhanallah deyib zikr qılıb yetib otursa, başında bir fərishtə astagfirullah, astagfirullah deyib durar ekan. Allah Taala ge bu bəndəyinin günahını keçir, bu bəndəyinin günahını keçir deyib biz tasbih etib savobga ham erishamiz. Va bizni nomimizdan bir farishta, ya Rob, bu bandang seni zikr qilyatibdi, buni gunohini kechir deb turar ekan. Alloh taolo kimda kim istig'forni ko'paytirsa, rizqini ko'paytirib berar ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat bor hadis. Istig'forni ko'paytiringlar, rizqingizni Alloh keyin qilib qo'yadi deydi. Hozir qancha odamlar kelib qarzim to'lamayotibman, hech baraka bo'lmayotibdi topganimda, baxt talabman deydigan odamlarning soni ko'p. Istig'forni ko'paytiring. Farzand talab bo'lsangiz ham istig'forni ko'paytiring. Qarzdor bo'lsangiz ham istig'forni ko'paytiring. Ibodatda dangasalik bo'lsa ham istig'forni ko'paytiring. 100 marta aytib olib, ishim o'xshamayapti demang. Alloh taolo qachon kimga dunyo, qachon kimga martaba berishni o'zi yaxshi biladi. Assalomu alaykum. Bosh rahmat, o'rtasi marhamat. Oxir esa jannatga yo'l bo'lgan muborak Ramazon oyingiz siz uchun xayrlarga vasila bo'lishini tilayman. Bu muborak oy avval ko'nglingizda bulut bo'lsin yog'ilish uchun, so'ngra yomg'ir bo'lsin. Ilohiy sevgingizni yashnatish uchun. Ramazon oyingizni rahmat, marhamat va mag'firat bilan kuzatishingizni tilakdoshman. Bu oy bahonasi bilan islom quyoshi qalbingizni yanada yoritishiga tilakdoshman. Siz juda omadli insonsiz. Men buni o'z qadrdonlarimga yuboryapman. Siz ham ulardan birisiz. Ramazonda uyingiz nurlarga to'lsin. Bu oyda dunyoga ko'zingizni yumgan. Bandit Qur'on degan ajib saroyni oxirgi Ramazon bo'lishi mumkin behuda o'tkazma. Muborak oyni Qur'onga bag'ishla bedor tuningni jami gunohlarga nihoya qilsin. Shunday o'tkazdingki 30 kuningni qolgan oylarga da kifoya qilsin.